Hammaga salom, bolalar. Man qadamli Samuray va Amichi bilan biz birgalikda bugun yangi challenge'damiz, bolalar. Nima berasan? Mana nima desanglar bolalar, mana ko'timdagi narsa, temir bu. Temir osib qo'yganman, temir qayish, короче, bolalar. O'yinimiz, mana o'yin davom etib, videomiz boshlanadi. Videoga like bosgan, obuna qo'yinglar, bular. Yaqinda biz 10 ming obunachi bo'lamiz, bolalar. Hozir 8,5 ming obunachimiz. 10 ming obunachi bo'lishimiz bilan biza 24 soatlik stream qilmoqchiman. 24 soat stream ichida biza mana shunaqa Roblox o'yinlarini o'ynab turib, Robuxli challengelar qilamiz. Bizani yutgan bolalarga постоянно Robuxlar tashlab beramiz, 80 ta Robuxdan. Ayni o'zi ketib qoldi, bola, bizdan boshlaymiz. Короче, biza o'yinni man tushuntirib o'taman sizlarga. Mana shunaqa o'zlarimizni semizligimizni oshiramiz. Semiz bo'lib ketishimizga juda ham keyin mana bizga ana narsa bor, temirlar bor. Ko'timizga temir aniq qo'ysak bo'ladi. Temir, mana shunaqa temir ildirib qo'ysak bo'ladi. Shunda biz og'ir bo'lamiz. Короче, mana 26 kilogramm bo'ldi. 26 kilogramm. 26 kilogramm, ikkinchi, birinchi sinf bolasi 26 kilogramm bo'ladi. Lekin Amirni birinchi sinf bo'lgani bilan Amir тупо 50 kilogramm. Вообще semiz. Короче, mana ularni brendlarni kuchaytiramiz. Bizga kunimizcha pul ishlab turishi kerak. И keyin endi qolgan pulga banani kuchaytiramiz. Tez, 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 tez. Yaxshi, bu ham sekundiga нормальный pul beryapti. Endi biza ketdi, pullarni yig'amiz. 25 ga bo'lsa, keringni kuchaytirsa bo'lar ekan. 150 ga ekan, 150 ga. Iz yig'ib qo'yamiz, так 150 gani ham. Hozir fatga kiramiz. Semizligimiz kuchaytirsa 75 ga kiryapmiz, 75 ga. 75 ga ham iz yig'amiz, bo'ldi. 75 ga ham yig'dik. 75 ga uni, unga qolgani yo'q. Biz 37 kilogramm bo'ldik. Amir bilan tenglashishga ozgincha qoldi Amir bilan. Amir uzr, real 50 kilogramm hayotda. To'g'rimi, Amir? 50 kilogrammmisan? 40misan? Ha, u 40 ekan. Hozir 80 ka bor, 80 ka bor, yaxshi. 90 ka pulim bor. 100 ka pulim bor. Biza keriga qancha kerak? 150 kami? 150 ka kerak atigi. Atigi 150 ka. Oy, yana 20 ka bo'lsa bo'ldi. Oy, yana 10 ka. Oy, bo'ldi. 150 kamiz bor. Keringdan kuchaytiramiz. Bir kala. Oldindan buraman. 37 kilogramman. Oy, bitta bitta sakrayman, yer buzilib ketadi. Mana bola, ko'rasizlarmi? Mana. Ming, mana bu mingmi? Mingtalik o'tdingmi sen? Mingtalikda o'tish kerak. Ribosda sani semizliging va puling yo'qolar ekan. Yozib qo'ygan buni. Men mingtalikka tushdim. Oy, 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 bundan keyingisi qancha? 1700. Bu yerda qanaqa variantlar bor? Bu qancha bu? Ko'rinmayapti. 455, 650 pulliklar bor ekan. Mana buni olaman. Keyin mana buni olaman. Yaxshi, ikkita zo'r brend oldim. 37 kilogramman. Mana ikkalasini qo'yamiz. Mana ikkalasini qo'yamiz. Keyin mana buni qo'yamiz. Yaxshi. Sekunddan 6 ka 21 ka kuchaytirdingmi sen? Mana kuchaytiraman. Yaxshi, bizada ham beryapti ukam, faqat sanga emas. Faqat sanga emas, menga ham beryapti. Давай. Qancha chiqadi sekundiga? Yaxshi. Pullar yig'aylik-da, ko'proq. Ko'proq pullar yig'amiz. Mana ham, mana ham. Yaxshi. Yana kuchaytiramiz. Zo'r bolalar, вообще zo'r. Bizlarga вообще ko'p pul yig'di. 1,5 million, 2 2 3 3,5 million pul, 4 million pulim bor. 4 million. Fatga kiramiz, mana uni kuchaytiramiz. Oy, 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 oy. Bo'ldim. 93 kilogramm. 93 kiloman, bolalar, 93 kilo. Endi mana yerdan o'zimizga temir tersagan sotib olsak bo'ladi. Mana, yaxshi temir tersagan oldik. Bizning ko'timiz yaltirab turadigan oltin temir tersak oldim man. Mana uni kuchaytiraman. Yaxshi, zo'r beryapti sekundiga. Reverse ham qilsak zo'r beradi, lekin reverse qilgim kelmayapti. Mayli bola, bular pul yiqquncha man boshqa joyga borib kelaman. Hozir mandan kuchaytirib ketaydi. Bo'ldi, buni kuchaytirdim. Zo'r. Mana kuchaytirib ketay, mana, mana, mana. Oppa, yaxshi bo'ldi. Ey, yana bitta kuchaytiray mayli. Yana bitta. Op, ey, yetmadi. Endi yetadi. Oppa, bo'ldi, zo'r. Qochdik bo'ldi endi. 93 kilogramman. 93 kilogramm. Undan 1,7 million kerak ekan, yana kuchaytirishga 1,7 millionga yana kilogramm kuchaytirsam tezroq boraman-da, lekin. O'shani ham o'ylash kerak bo'ldi. Hozir. Mana 7, 2 million, 2 yil. 3 kilogramm. 123 kilogrammi, ey? 123 kilogramm. 1000 kilogramm bo'lsa, nima? 15 million ekan, ey. Bordim, necha kala? Necha kala chiqyapti? Sekundga necha kala chiqyapti? Mana kuchaytiraman. Mana kuchaytiraman, mana kuchaytiraman. Oy, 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 yaxshi. Mana kuchaytirib tashlaydi. Shimpanzinini. Yaxshi, bu ham yaxshi, нормальный beryapti lekin. Bor pulimizni kuchaytirishimiz kerak. Semizlikni kuchaytiramiz, semizlikda. 3 million. Oy, yaxshi. 150 kilogramm bo'ldimi? Sen necha kilogrammsan? 1 million. Oy, ketdi bolalar. 200 kilogramm bo'ldim. Shukrona qo'shildi o'yinga. Постоянно o'yinga o'ynayapsizlar bilan. Давай, yig'aylikda, yig'aylikda pullarni. Давай, endi qancha? Qancha? 200 kilogramm bo'ladimi? 200 kilogramm. Dahshat. Bolalar, 219 kilogramm. Pullarni yig'amiz, endi bu yoqqa pullarni yig'amiz, keyin kuchaytiramiz. Mana kuchaytiramiz. Yaxshi, zugini qancha beryapti? Buni kuchaytiraman. Oy oy oy. Qolganiga shimpanzinini kuchaytiramiz, mana shimpanzinini. Qancha bo'ldi endi sekundiga? 600 ga, нормальный. Mana kuchaytiramiz yana. Nechta? Bo'ldi, чётко bo'ldi. Ketdi endi. Qimmat brendlardan bittasi olib kelamiz. Mana, mana, mana kuchaytiramiz yana, mana, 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 mana. Oy, bo'ldi, ketdi bo'ldi. 237. Iye, semizligimni qaranglar. Buncha semizmi? Oppa, oppa, 3 ta sakrayman bo'ldi. 3 ta sakrayman. Sen nima qilyapsan bu yerda? Qara, qara, qara. Kim birinchi tusharkin ko'ramiz. Iye. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Iye, sen hali tushmadingmi? Kel, birgalashib ketamiz uzoqqa. Navi ko'p burchak. Mana bu yerda вообще ko'plari bor. Oy oy oy. 3 3000 taga keldim. Ey, 5900 taga keldim men. Voy bila. Bu yerda qanchalar bor? U qancha? 1.39 ga ekan. 1.5. Shu ko'pda. Hali, ha, 8600 tani buzamiz. Bila. Mana bossa, mana bossa 59 rublga ochar ekan. Yo'q hali. Hech qachon ochmayman. 8600 ni ham buzyapman men, qara. 8000. 11 ka? 4 ka. 11 ka. 12 mingligini, 12 mingligini bola. Ochildi bolalar, 12 kalik ochildi. Endi qancha beradi? 14 ka, 9 ka, 14 ka, 11 ka, 22 ga ochaman. Ketdik. 22 ga ochamiz bolalar. Bolalar, bizada deyarli 22 ga ham ochilib bo'ldi. 2,5 mingta. Mingta qoldi. Давай, давай, давай. Uy, 17 ga, 27 ga, 22 ga. 22 ga olamiz. Keyin akani olamiz. Bo'ldi, zonaga qaytaman man bolalar. Ketdi. Zonaga qaytamiz, a. Zonaga qaytamiz. Undan uyog'iga man sabrim chidamadi. Kilogramm bizamiz, kiloni ko'paytiramiz, keyin kelamiz. Easy tushamiz keyin bu yoqqa, easy. Hozir uyga zonaga bo'lsa bizga milliard yig'ib qo'ygan bo'ladi, milliard pul. Так, keldi pashт, keldi, keldi, keldi. Semizligimni qara, Amir. Keldi bo'ldi. San zonang qanaqa, Amir? 1,5 million? 1,5 million? Shix. 12 million. E, man brendlarim qani? E, man brendlarim qani? O'g'irlasa ham biladimi? 79 Robux o'g'irlab ketdimi hozir mani? 8 million. Voy бля. E, mani brendlarim qani? Ye, блядь, mani brendlarim qani? Robux ketami? Yo'q, mani brendlarim qani? Voy billa bolalar, u brendlarni o'g'irlab ketdi kimdir. Robux pul. A, shu Roblox o'g'irlab ketgan. Блядь, qaysi yiban? Qaysi ko'ti, блядь? Shu Misr brendlarini olib ketish uchun shuncha Robux sarfladi. 71 million beradi. Man Misr brendini olib ketish uchun shuncha pul sarfladim. Voy, to'xtab tur. Man brendim o'g'irlab ketib qolibdi. Bola вообще ko't ekan bular. Ha, sotaveramiz sezoniga borib. E, mana bu shekilli, ey, тупой kallang ko'ringlar. Kim qolib bu yerda? Yo'q, buni narsa yo'q. Robux yo'q buni. Qayerdan bilding o'ligini? Yo'q bunda. Qani narsa? Buni 29 kasi bor. Mana 14 14 million. Nima, maniki kam sanikini? Ey, zaybal, boshim kirib ketdi yerga. Boshim kirib ketdi yerga, блядь, qanab chiqaraman endi. Voy, блядь. Mana senga, senga, senga qarach. Mana, mana senga talpa. Talpani qaranglar. Uraman. Narsa. 200 mi? Ha, sanda qancha? Da. Aytaymi? 684. 684 kilo? Kalla o'rganish kerak. Manga qara. 557 bo'ldi. Men boya brendlarni o'g'irlab ketmaganda yirtardim sani bor. Misr bilan qaysidir yeban o'g'irlab ketdi ko't. Sen ko't qilding ha? Adam oqmasdi ham deydi. Uni qanaqa o'g'irlab ketdi mankini? Qarab o'tirmaysanmi ko't? Obunachilar o'g'irladimi ekan? Faqat obunachilar o'ynab o'tiribdi. Man bilsam, bir damda Sen o'zing ko't o'g'irlagansan bor. Блядь, kiysam bir minutda yo'q. Shuncha pulim yig'ib qo'ygan deb o'tiribman. Voy, pullar yig'. Hamma puli 20 va 750 millionligini olamiz. Keyin mana uni kuchaytiramiz. Easy. Zo'r. Easy bo'ladi, yo'q, easy bo'ladi. Ay, shuni yirtamiz. Hamma shu o'g'irlaganing uchun mani bir minutimni yirtaman. Ma turibdi, ma ko't nima qilyapti? Nima olmoqchi bu yerdan? Nimaga qarab turibdi? Hozir ketishimni qarab turibdimi hozir? Ha? Urib o'ldiraman. 375'e geldim ben. Nima 375? 37'ye geldim. Qanaqa O o'tdi? uzun bak. Bruzunka? Hava. Tezlikda kuchaysa bo'lmaydimi tezlikda? Yok. Uzun kebap. O'ziga 500 milliard kerak. Yix, qimmatlashib ketdi-ku bu. Yanımda 1 milyon. 1 million topdingmi? 1 million topdingmi? Onun yanında. Necha kilosan? 824 kilo. 1 million yopsanmi? Sen bari kendin bırak. Ha, 846 kilomi? Ben de bir şey. Yalnız strawberry elephant var. 856 kilomi? 856 kilo. 2 milyon aldım. Kuchaytiramiz. Pul kerak, pul kerak bolalar. Yine gel. Yok yok. Qayerga ketib qolding? Strawberry elephant. Seni Pulim ham yo'qolar ekanda pulim. Pul yo'qolmasa edi pul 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 pul. Mana shu yerda. Bitta endi yana 27 kilo deyaptimi? 27 kilo. Easy. Puli yo'qolib ketgani bo'lmas ekanda. Puli yo'qolib ketgan. Mani zonam qani? Sen kattırdı. Yo'q, 255 minglikka buzyapti mana bu. Давай, давай. Bola tezroq reverse qilib tashlash kerak. O'zim bosmayman, yirtaman endi sani. 6 milliard yoli. Давай, shuncha pulim bekorga ketyapti mana, ko'p reverse deb. Mana reverse qilamiz. Yaxshi. 5 milyon. Yana Ha 5 milyondan aldım. 5 milyon. 3 42 kilo. 8 milyon bakıyor. 4,5 x bo'ldi. Давай yana dal kuchaytiramiz. 7 milliard. Kesem ha. I spawn. Bu nima spawn bo'ldi? Dahshat bir spawn bo'ldi. İyi de. Aklıma geldi mi bu? Давай 52, 58 kerak, 58. Давай 58. 58. Easy, easy. 64. Buni ham easy qilamiz hozir. Давай, давай, давай. Давай bolalar. Tez, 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 tez. Kuchaytiramiz. Давай, pul yig'sin bu bolalar, pul yig'sin. Bitta bir minutlarni kuchaytiraveraylik-da. Qani bu qancha pul tushadi bolalar? Göreyim. Uy. Nima sani ba'zan? Bile. Ey, man ko'p chichib Amir. Qancha pulim borligini biladi. Tupoy kela. Voy billa, 10 millionni ko'rib chichib ishdan degan Amir. Voy billa, 80 ta kerak. Nima qilyapsan endi yugurib borib kelib. Voy billa, bola Amir chichib Amirchik. Mana kuchaytiramiz. Suni ham max qilib yubordim. Mana kuchaytiramiz yana дальше. Давай. 89. Max 8x tamidi? Maximum reverse 8x tamidi? Maximum reverse qilamiz hozir. 99 kerak. Easy easy. Давай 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 давай. Yaxshi. Qani? Iye, reverse hali tugamadi. Qachon maksimum bo'ladi bu? Eng qizig'i qachon maksimum qilamiz buni? Давай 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 давай. Necha bo'ldi? 110. Ye, endi 120 kerak. Puli yo'q bo'lib qolgani bo'lmasa, zona ham eng burchakda, o'rtada bo'lsa ham hech yo'q bo'ladi. Давай. Qani? Iye, bitta yetmay qoldi. Yetmay qoldi. Oppa, ana. 12 ta manimcha, 12 ta tugasa kerak. 12 ta tugasa kerak. Shuncha pulimni musorga ketyapti bu. Mana Давай. Hali maksimum bo'lmadi. Hali maksimum 225 milliard qo'rdingmi? Bol Amich 225 milliard qo'rdi. 250 milyon. Hozir qarab tursan yirtaman. Hozir 21 trillionim bor. Bitta zo'r ish qilaman bo'ldi. Fatga kiramiz. Hozir keyin mana nima keraklar? 2,5 trillionga mana olamiz. Mana maksimum cho'zdiramiz. Maksimum. Oxirigacha. Давай. Oxirigacha cho'zdiraman, oxirigacha. 84 trillion. Yo'q, бля. Amir вообще yorvordi-ku. Makara. Только var dolduraman. Ha, ishim yo'q, yirtaman hozir, to'xtab tur. Nima tuganmaydi? 900 Yo'q, бля, 900 kilo, 1000 kilo, 1 tonna bo'lib ketdi, Amir, 1 tonna. Amirchi, 1 tonna bo'lib ketdi. Bir trillion bo'ladi sekund. Ha, ishim yo'q, yirtaman hozir qarab tur. Hozir kuchaytirib tashlaydi tezroq valla. Tezroq kuchaytirish kerak bo'ladi. Tezroq kuchaytirish kerak. Давай, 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 давай. Sen bir trillion. Ye, bermaydi-ku deysanmi? O'yin qilyapsanmi, uka? O'yin qilyapsanmi? O'yin qilyapsanmi? O'yin qilyapsanmi san mani? Aha. Yirtaman hozir. Pulimni qara, qancha bo'lib ketgan. Bir qa? 2,5 qa. Buni kuchaytiraman endi valla. Endi qancha bo'lib ketadi? Oy oy oy, men почти 1 tonna bo'ldim. Почти 1 tonna. Deyarli 1 tonnaman bolalar. 3 ta брейнрот bilan, atigi 3 ta брейнрот bilan. Давай. Давай. Oppa. Oppa. 1 tonna. 1 tonna bo'ldim. Atigi 3 ta брейнрот bilan 1 tonna bo'ldim. Yaxshi. Kuchaytiraveramiz valla. Maksimum kuchaytirish kerak. Uy, бля. Ha, nima? Nima qilding? Qani bolalar, bizda qancha pul yig'di? 101 qa, 500 qa. Oy oy oy, 800 qa pulim bor. 800 qa. Sen qancha qilding? Qancha beryapti sekundiga? Necha trillion? Necha trillion beryapsanga? Sekundiga necha trillion? Arzon bu. Nima arzon? Ki, maniki sekundiga 14 qa beryapti. I, qiy bo'lib ketdi pulim, qiy. San qiying bormi? Qancha qiying bor? Aslında Qiy deyapman, тупой, qiy. benden kıy baba. 1,5 tonna bo'ldim man. Amirchi, zonasini ko'raychi, san zonang qaysi? Mana shuni? Doğru. 7 qa, 11 qa. Oy oy oy, 7 qa bilan 11 qa bor ekan. Yine. Nima? 7 qa bilan 11 qa. Voy бля, 10 19 qa kerak menga, 19. Bir qa. Mangani qara. Qara. Ey. Qancha bu? Ey, buni qara, qancha bu? 346 qa. Oy oy oy, bola, mana kuchaytiramiz. Yana bitta kuchaytiramiz. 433 qa. Hozir qiyib ular sekinga, qiy. Qiyib berishni boshlaydi. Давай, bola, maksimum kuchaytiramiz. Maksimum. Kuchaygandan ham kuchayib ketyapti-ku ular. Oy. 2,5 qiy. 2 qiy. Endi buchi? Endi buchi? 4,5 qiy bola. Ha, pul. 600 qiyim bor mani, 600 qiy. Mani maksimum ketiradi. 2 tonna bo'lib ketamiz hozir, 2 tonna, 2-3 tonna bo'lib ketamiz. Oy oy oy, buni 3 tonnamiz avvalda. 4 tonna bilan 4 tonna bo'lib ketdik, bola, 4 tonna. Ko'timda temirim qancha bor menda? Бля. 2 yetti ziqi bor. A, yetqizdik. Tan berdingmi? Taqdirga tan berdingmi? Reverse'ni kuchi bu ukam, reverse qilish kerak shuning uchun. Maksimum reverse. Mana bola. Почти 5 tonna bo'lib ketdim. 5 tonnaman. Qani ketdi endi ko'ramiz. Qaysi zonagacha bora olar ekan? Oxirgi zonagacha boramizmi? Yuqori. Bitta sakraymiz sinadi o'zi. Bitta sakraymiz sinadi ekan. Oppa, ko'rdinglarmi? Bitta sakraymiz sinadi. Qaysi zonagacha borar ekanmiz ko'ramiz hozir bolalar. Oppa, 7x like. Oppa, 8600 ga keldik. 12 ming keldik. 22 mingga ham. Mana 37 ming. Bitta urganda buzib qo'yaman mana. Oy oy oy. Qayerga keldik? 14x like. 1 millionliklar bor mana bu yerda. 1 millionliklar, 3 millionlik bor. 255 ming. Uy, to'rga 11 million. Mana yerda buzamiz. 745 ming. Easy buzamiz. Buni qara, buni qara. Yo'q, yo'q, bola qanaqa zonaga ketyapmiz? Oxiriga borsam bor-ku, oxiriga. Qachon oxiriga boraman, oxiriga? Erta. Ertaga? Oy oy oy, bola, buni qaranglar, buni qaranglar. Oy. Nimalar bor bu yerda? 4,5, 5 million. Qani? 1 million 250 ming. Buni buzishimiz kerak bo'ladi, tez-tez. Bola atigi 160, 130, 100 ming, 80 ming, 50 ming. Oy, bo'ldi. 7 million, 6,5 million. E, boyagi zonada 11 millionlar bor edi, bor. O, бля, o'sha qayerga ketdi? Turibdi ekan mana. Mana shu olaman. E, man reversimni kuchaytirmasdan kiyibman, e, anonda. E, o'shani kuchaytirishim kerak edi, bor. Shuncha bir topib kelardim. Ah, kerini kuchaytirmayapman, vallahi siz. Amaliya necha? Ketdi bola, ikkita zo'r bilet oldim. Mana aytaman, bormikan? 11 millionlik. Yana bitta. Iye, bo'ldi, qochdik bola. Ikkita 11 million oldik. Ikkita 11 million. Ketdi. Nima kuchayib ketdi? Qancha beradi sekundiga? Qiyi, 450 qiyi. Hozir mana shu olib boray. Sen bilan gaplashib qo'yaman o'zim. O bir qani бля. Mana shuni hozir olib boray, o'zim gaplashib qo'yaman sen bilan. Mana shudan kuchaytirsam bilasanmi? Boya solib kelgan брейнрот lar necha edi? 1 billion. Man urmoqchiman. Man urmoqchi. Kerak. Urilmadi, urilmadi. To'pkalla urilmadi. O'zicha uraman debdi mani. Qani. Sixila yig'ib tashlagan, sixilaga nechinchi levelgacha kuchaytiramiz? Nechinchi levelgacha? Qaramay turamiz. Sixim bor. Nima? Sekundiga? Sekundiga 4 siximi? Yo'q, yo'q, sekunda 4. Kammi? Nima qarang? Nima? Nima qarang o'zi? 2,5 sixi sekundiga beryaptimi? Sekunda. 2,5 sixi beryapti sekundiga mana. Ah, to'xtatib turda. Yaxshi, maniki qancha? 18 sixi? Man yo'q paytim biznes kuchaytirib tashlabsan-ku sen, ha? Bolalar, man yo'q paytim man kuchaytirib tashlabdi, вообще dahshat. Men ko'rsatdim. Sen ham reverse qildingmi? Hamza, yaxshi, qiyib beryapti. Necha sixi berib, necha sixi beryapti saniki? Ey, Hop. 8 sixi, 2 dona bor. Hoppa. Yaxshi. 6 sixi, 6 sixi beryapti sekundiga. Mana kuchaytiramiz. 400 mana. Oy, 6 sixi yana. Zo'r. Zo'r. Mana shu ikkalasini. Voy qarang. Mana SP. Mana aka SP 23 SPmiz saniki. 3 sixi beryapti mana. San, 124 sixi. sanga deyarli yetib oldim. Hozir sanga deyarli yetib olaman. 124 sixi bu. Ya bo'pti, sanga hozir почти yetib oldim. Hoppa. 9 SP, SP emas sixi ekan. Mana kuchaytiramiz. Zo'r, 39 bu ham. Nima qarang? Sekundini. Nechi? 907. Bo'ldi, taqdirga man yutqizdim man. Yey! Короче, bolalar, ana chiqdi, zonasini ko'rib kelamiz, challenge ana yutdi. Nima qarang birsi. Buyoqqa qani ko'raylik. 907 SP. Voy bila, man hayotda yetolmas ekanman. Короче, bolalar, bugungi challenge ancha g'alaba qozondi. Niklarni kommentariyga yozib qoldirsanglar, man 5 ta odamni random videoga qo'shaman. Obuna bo'lish shart, like bosish shart, obuna qo'shamiz. Nimaga qo'shilmayapman deb o'ylayotgan bo'lsanglar, nimaga man tushmayapman degan bo'lsanglar, man tekshirgan paytda demak sizlarga like va obuna bosmagan bo'lasizlar. Shuning uchun ham sizlar qo'shila olmayapsizlar друзья mga bolalar. Shuning uchun like bosib, obuna bo'lganlaringdan keyin man qo'shaman, aniq qo'shaman. Shuning uchun like bosib, obuna bosib ko'rib, niklarni yozib qoldiringlar bolalar. Endi ko'rishguncha.